Азиз, хуш омадед ба прямой эфири мо. Салому алайкум, хуш омадед, бачаҳоку, ба канали Колхозобод ТВ. Suhrob Murodov, assalomu alaykum, Akmal aka, yaxshimisiz? Xudoga shukur, yaxshi, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Sog'lik yaxshimi? Charchamayapsizmi? Xush kelibsizlar kanalga. Ziyorat Davlatov, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Chiqish Nazmi. G'amgin TV, salom aynam. Alaykum salom. Qanday, yaxshimisiz, zo'rmi? Ahvollar yaxshimi? Charchamayapsizmi? Xush kelibsizlar. Bittadan layklarni bosib qo'yamiz, azizlar, qani. Ziyorat Davlatov aka, az шумо як хоҳиш доштем. Чӣ хизмат, aka? Rahmat, nima planlar bor, aka? Kanalda hozir, xudo xohlasa, боевой боевой qo'chqorlarni montaj qildik, xudo xohlasa, qo'yamiz inshaalloh. Rahmat, nima plan bor, aka? Aka, aka Ziyorat, чӣ xizmat, aka? Так, Shahir, assalomu alaykum, va alaykum assalom, xush kelibsizlar. Islomiddin Zokirov, gap nes, gap nes, aka, salomat bo'ling. O'qish aynam ishlar yaxshimi, aynam? Ha, Xudoga shukur, yaxshi, rahmat, hamma yaxshi. Oybek Boboyev, assalomu alaykum, qanday? Xudoga shukur, rahmat, o'zingiz yaxshimisiz? Asliddin Nazarov, assalomu alaykum, Raso'zi tenji, ko'ra so'za. Va alaykum assalom, so'zi aka, salomati xub, ahvollar. Hamma kasa tinch, salomati nazi. Хуш омадед, бачаҳо, якта якта лайкҳоро мезанем, бачаҳо. Подписаться кунед, поделиться кунед, бачаҳо, ҳамин каналро як обод кунем иншоаллоҳ. Видеои нағз нағз, худо хоҳад, мемонем. Зиёрат, шумо метавонед як бор бозорчаи Ворошилобод рафта ба навор гиред. Бисёр хуб мешид. Пешакӣ раҳмат. Иншоаллоҳ, худо хоҳад, ҳаракат мекунем, мерем. Насиб бошад, шумо ҳамин дастгирӣ карда бестем, худо хоҳад, мерем. Ососа майда майда мерем. Камтар корҳоро сабук кунем. Xudo xohlasa, Ворошилобод мерем, Коммунизм мерем. Yangi bozorda Odil aka bilan Tursun akani akaning magazini съёмка qilsangiz, narsalari ko'p, aka. Bo'ldi, inshaalloh boramiz, xudo xohlasa. Assalomu alaykum. Jahongir Chiqishmo, salomat Nazmi. Ahli islom. Дизлайк намешава, gap nes. Zafarali Nazarov, assalomu alaykum, barodar, аз Moskva. Va alaykum assalom, salomat bo'ling, aka. Vatan yotganimda Sochi нарафтем, бинем ку чӣ галишидай. Farhod Baqiyev, assalomu alaykum. Qanday, yaxshimi, zo'rmi? Лайка бучинен, бачо, гап нест, бизанем, бачо, лайкора. 15 нафар шишта, нав 13 та лайк шида. Бизанем ку, бачо, лайкора. Бачо, шумо дига ҳама каса тинҷин, саломати хуб, аҳволон аст. Ахли хонавода тинҷ аст. Садриddin Сафаров, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Jahongir Bapesh, gap нест, rahmat. Shoin Kamarov, assalomu alaykum, do'stam, ай Екатеринбург, Колхозобод ба пеш, гап нест, саломат бошед, бачаҳо, лайкҳоро мезанед. 15 15 нафар шид. Гап нест, бачаҳо, бизанед лайкҳоро. Екатеринбург ҳамаш нағз, тинҷин, бо ҳаво чӣ хелай? Барф барф наборида ёлӣ? Садриddin Сафаров, Акмалҷон, дига зӯри, худо ба шукр, ака, раҳмат. Шумо нағз, тинҷин, хуб. Farhod Baqiyev, harakat qilsangiz hammasi bo'ladi inshaalloh, xudo xohlasa. Yuraklar yaxshimi, Farhod buva, tinchmi? Sadriddin Safarov, aka Yusuf chiqilay. So'zay, xudo boshqa gashtaysan, mayda mayda. Shoin Qamarov, hamma saat. Gap next aka, salomat bo'ling. Persian Tiger, hamma sambusa zo'r, жаль, что делать. Gap next, rahmat. Rahmat, rahmat. Shoin Qamarov, vatanni yod kadim. Inshaalloh harakat qilib aka. Ahmad Soliyev, assalomu alaykum. Tarafhoy uzun kamera. Inshaalloh berem. Alaykum assalom. Inshaalloh berem aka. Xudoga shukur, rahmat, hamma zo'r. Gap yo'q, salom aytib qo'y Farhod Baqiyev. Suhrob Murodov, Kolxozobod katta rayon, katta auditoriya egallaydi. Harakat qilsangiz, inshaalloh Xudo xohlasa harakat qilamiz. 3000 ga yaqinlashib qolay deyapti. Shu oyda oxirida 5000 ga chiqaraylik degan niyatdamiz. Azizlar, laykni bitta bosamiz yangi kelganlar. Islomiddin Zoirov aka, biqab layka, ay Peter Gavne, salomat bo'ling bacho. Laykora bashata ba ketmandasa va chize bo'sha kuvoldasa chize bo'sha bizaning. Shoin Qamarov, як видеои накардидаҳои Максим Горки масҷида мерем ака, иншоалло Максим Горки мерем, Ворошилобод мерем, тарафҳои узун мерем, худо хоҳад. Иншоалло ҳаракат мекунем, бародари азиз. Бачаҳо, якта якта лайкҳоро бизанед, 13 нафар тамошо дорад. Бачаҳо, бизанед лайкҳоро, хуш омадед. Ози боевой боевой қучқорора мемонем, худо хоҳад, ози як қапас. Қучқорои бақувват имрӯз омад панҷшанба бозорда. Ҳар бозор chiqyapsiz, mol bozorga, Xudoga shukur chiqyapmiz. Vaqt bo'lganda borib kelyapmiz shu molxonalarda tomosha qilib, qo'chqorlarni, qo'ylarni. Bu hafta mollar sal arzon bo'lgan ekan. Jahongir Musoyev, ekrana kafone laykora zerknim ki ekrana kafona. Gap next, rahmat Jahongir. Ancha o'rganib qoldingizmi kameraga birov? Ha, o'rganib qoldik, mayda mayda asosda o'rganyapmiz. Xudoga shukur o'rganyapmiz. Endi hay yangiligida biror xato bo'lsa, uzr, endi asosan mana qo'ldan kelgancha harakat qilib xudo qilyapmiz. Abulava chiqila tarafoy kolxozobod aka Mirsaid so'zay. No, ablava gashtesa mayda mayda, ами касе ҳуҷҷат надора мерава хизмат кунӣ. Аблава сахт рафтеса, аблава тарафҳои аэропорта безебай мега бачаҳо. Ҳар касе тақдир насибаш омада боша мерава хизмат кунӣ. Бачаҳо, якта якта лайкҳоро мезанед омадагиҳо. Лайкҳоро бизанед, як ами эфиримон тақсим шава. Зафарали Назаров, бародар русо рафтан Колхозобод. Намедонам ака, вале ягон каса надидам. Shodmurod Pavlonov, shu ketishda bo'lsa inshaalloh 20 mingga yetasiz. Inshaalloh, Xudo xohlasa. Niyatlar katta, Xudo xohlasa undan ham oshib ketsin. Rahmat. Azizlar, layklarni bosamiz, bitta bitta layklarni uramiz. Layklarni bosib qo'yamiz azizlar. Xush kelibsizlar, xush kelibsizlar, xush omading bacho. Ба канали Колхозобод ТВ. Ko'p gap zaning-ku bacho, чӣ gap xabar, чӣ нав кардед тарафҳои шумода? Savdo bor baraka. Salom, va alaykum salom. Yaxshimisiz? Bor baraka. Ko'rdingizmi videoni? 4200 somon xonajinni savdo qilib ketishdi. Ilhom Xo'jamqulov, assalomu alaykum Akmal aka, qandaysiz? Va alaykum salom, Xudoga shukur, yaxshi, rahmat. O'zingiz yaxshimi, tinchmi? Charchamay yuribsizmi? Xush kelibsizlar azizlar. Bosamiz layklarni azizlar, bosamiz. Ekranlarga bosib bosib tashlanglar. Jahongir aytganda ekranni sindirib yubormanglar, yana layk bosamiz deb. Shoin Qamarov, тарафҳои мо да бекор мегум брем ватанамона Колхозобод. Хоб, биё ака, ватан беҳад хушрӯ шудеса, ёсуса бошед. Песань Тигр, молбозори чапай съёмка кун шери нар. Иншоалло мерем ака, ҳамаш мерем, худо хоҳад. Сухров Muradov, nima yangiliklar aka rayonda? Yangilik yo'q, kecha yomon sovuq shamol edi, yomg'ir yog'di. Bugun oftob chiqib ancha oyoz. Tak, yaxshimisiz, tinchmi? Xudoga shukur, yaxshi, rahmat. Boronov, o'zi yaxshimisiz, tinchmi? Asliddin Nazarov, брат, az як шумо хоҳиш ҳамо оши пушти бозорра як видео кунед, парто оши рудани загер дар ҷои орд фурӯшо, пожалуйста. Иншоалло мерем, акай Аслиддин. Charchamang, birodar, salomat bo'ling, bor baraka. Islomiddin Zoirov, aka bozor Guliston birin syomka qiling. Inshaalloh merem aka, Shanbozor tuy aka, tuy berem, успеть намекунем aka, vaqti bozorda tuy berem aka, xizmat xalq deyim aka. Qamariddin Choriyev, salom, va alaykum assalom, xush omading bacho. Qamariddin Choriyev, qandaysiz? Xudoga shukur, rahmat. O'zi yaxshimisiz, tinchmi? Azizlar, bittadan layklarni bosamiz qani ekranlarga. Layklar jilet qilmanglar, layklarni bosib tashlanglar. Taqsim bo'lsin, efirimiz taqsim bo'lsin. Qamariddin Choriyev, Xudoga shukur, rahmat. O'zi yaxshimisiz, tinchmi? Charchamayapsizmi? Xush kelibsizlar, bittadan podpisatsiya, layklarni bosib qo'yamiz aziz. Podelitsa degan narsa ham bor, shuni bosib tashlab qo'yinglar, yuboringlar do'stlaringizga. Taomlar yaxshimi? Xudoga shukur, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz, tinchmi? Faridun Naimov, salom ba odamoy bexob. Va alaykum salom aka, chiqishmi? Salomatlik xub, ahvolon ast, tinching. Xush omading aka. Asliddin Nazarov, peshravi Alloh nigahbon, peshravi dar har як сайтам videoda подписаться кардагим, брат. Xo'shmona faromo'sh накунед, иншоалло aka harakat мекунем. Aka якта шумоне чанд ҳазор ҷа одам нависеса, худо хоҳад якта якта хизматшона мерасонем ака. Лайка задем бародар. Хубои хуш ба ҳаматон, саломат бошед. Персиан Тигр, хуш омадед ака, шумодам хубои хуш, аз хоб равем. Хуш омадед бачаҳо. Санкт-Петербург, салом. Ва алайкум салом, хуш омадед бачаҳо. Исломиддин Зоиров, бачаҳои Колхозобод бизанед лайка. Рост мега акаи Исломиддин, бачаҳо бизанед лайка, 27 дона на лайк шидай. Лайкҳоро бизанед бачаҳо. Жилет накунед. Бачаҳо Колхозобод бизанед лайка. 16 нафар тамошо дорад. Хуш омадед бачаҳо. Azizlar, hamma kasa yaxshimisizlar, tinchmi? Videolarda biron kambudi yo'qmi? Kambudi bo'lsa oldindan uzr so'raymiz. Marhamat azizlar, qo'ldan kelgancha harakat qilib, xudo xohlasa yangi-yangi chiroyli videolar chiqaramiz. Yangi konkursant, chiqari konkursant aka, Asliddin. Assalomu alaykum birodar, bigil aka. Adam bozori aka, chansma число. Chandim число, число shamondagi aka, Jamshid Ismoilov. Так, chiqili konkurs Rasul Amonqulov, salom va alaykum assalom. Suhrob Murodov, hammasi zo'r aka, gap yo'q, salomat bo'ling. Magazini duxi bilan video kun inshaalloh beraman aka. Xususan harakat qilib tezsin. Magazin duxi berang xudo xohlasa aka. Sankt-Peterburg 2022 aka, plastik turbalarni narxini chiqaring. Bo'ldi aka, chiqaramiz xudo xohlasa. Inshaalloh harakat qilamiz. Xudo xohlasa chiqaramiz plastik turbalarni. Rasul Amonqulov, qandaysiz aka? Muzlab sizda gapiravering. Gap yo'q, gap yo'q, gapiraveramiz. Siz chetdamisiz? Bo'ldi, podeshka qilib turinglar, layklarni bosinglar azizlar. Bosamiz jigarlar, bosamiz. Конкурс мошина, любой конкурс сарти ай дига касо билет харидестем, ай шумо мехарем. Ака, ҳамин бахшиш, розыгрыш а монда наметавонам, ака. Розыгрыш монда намезеба, гапа росташ. Ҳамин шумо лайкҳоро бизанед, гӯё билетаро харидагин. Лайкҳоро бизанед, поделиться кунем, чанд қа подписаться бисёр боша, ҳамқа биё конкурси подписаться бисёркунак бозӣ мекунем, бачаҳо. Ина имрӯз 20-ум число е ку, як рӯза чандта подписчик ҳаракат мекунем. Салому алайкум. Боронов, соғ саломат bo'ling, саломат bo'ling, aka, xush kelibsiz. Amon Abdurahmon. Salom aka, shu sizning videoyingiz zo'r ketyapti aka. Layk bizdan shu mashin запчасть larni съёмка qiling, iltimos. Bo'ldi, qanaqa mashin запчасть съёмка qilaylik? Opelmi, Nextmi, Mercedesmi, Portermi, Gazelmi? Qanaqa mashin bo'lsa съёмка qilib chiqaramiz, xudo xohlasa. Kommentariyaga yozib-yozib qo'yinglar. Xudo xohlasa съёмка qilishni boshlaymiz. Manon Abdumanon aka, yozing aka. Faridin Naimov, Tiko. Faridun gavnes aka. Tiko boshqa Tikora memonем. Asliddin Azam. Як бор лайк монда мешавад, агар не ҳамаша худам мемондам. Гап нест, бачаҳо, раҳмат. Opel Astra G aka, bo'ldi, xudo xohlasa qo'yamiz. Rasul Amonqulov, qanaqa запчасти bo'lsin? Xator. Ayting запчасть ini, xudo xohlasa harakat qilib qo'yamiz. Kolxozoboddagilar foto qilini yana kasti shumlarni съёмка qiling. Bo'ldi, kostyum shumlarni съёмка qilamiz, xudo xohlasa. Suhrob Murodov, tarbiya bergan ota-onangizga rahmat. Men Galang qishloqdan aka. E, salomat bo'ling aka. Bugun Galang qishloqdan bir ikkita videolar ham qo'yganmiz aka. Azam akani ko'rib turibsizmi, Azam akani? Kim yerda tolik bor, tolik. Tolik bor. Bugun съёмка da kim tushib qoldi? Yana bir motorolchi bor, ko'rsangiz taniysiz. Payshanba bozor tomosha qiling aka. Xush kelibsiz aka. Begona hamu video kun fason neki. Inshaalloh aka, aslida xudo xohlasa съёмка мекунем, як вертолётчи бояд съёмка кардабта. Иншоаллоҳ шавоша мемонем. Azamat akani ko'rdim, taksi urib yuribdi, ha. Shu Azam aka tushgan, tolik tushgan, yana bir ikkita kim tushgan? Gazelchilar bor, gazelchi bolalar. Bugun bir gazelchini g'unojini qo'ydik. G'unochi o'sha gazelchiniki. Otamurod, xush kelibsiz. Salom aka, ishingizga omad. Kafil topiloldi, съёмка qiling. Bo'ldi aka, kafillar съёмка qilamiz, xudo xohlasa. Men Gulistondan bilaman aka, gazini bosing. Gap yo'q, rahmat. Gazini bosinglar azizlar, bitta bitta layk bosinglar, 34 ta layk bosibdi. Bir yuzga chiqib ketsin, bosinglar azizlar. Nima degan gap bu? Shuncha odam kiryapti, chiqyapti. Aka Faridun, gap Rahmat aka, ikki tilda gapirasiz. Shunga sal tillarimiz kelishmay qoladi, aralashib ketadi. Hammalardan uzr so'raymiz. Xushomading bachavo. Rasul Amonqulov, Leningradni ham fotolarni ham съёмка qiling, iltimos. Обязательно. Xudo xohlasa Leningradda biron to'y bo'lib qolsa, to'yda to'yona videolarni qo'yamiz, xudo xohlasa, roliklarni tepadan съёмка qilinganda. Ahmad Salohov aka, iltimos, Turbahoy sadak plastik чанд боша, кай кай камера мепартоед? Магазини акай Нозима съёмка да партофтагим пластҳои ҳами дусадак не, 120 буд, чун съёмка дагим ака, бор тамошо карда бинед. Ma'nun Abdumanun aka aziz, qayerdan bo'lasiz? Biz Kolxozoboddan, Xatlon viloyati aka, Tojikistondan. Rasul Qilinov, bo'ldi, harakat qilamiz aka. Faridon, gap zaning, gapli, salomat bo'ling. Xushomading bacho. Zafarali Nazarov, бародар, хурси зодрӯз табрик мекардагӣ ҳастай, дар Колхозобод заказ бикунем. Хирси хеле хирс aka, gap табрик кардан мегирем. Shunday qilsangiz obunangiz ko'payadi, omad. Bo'ldi, gap yo'q, rahmat, xudo xohlasa inshaalloh harakat qilamiz. Qo'ldan kelgancha inshaalloh xizmatdamiz. Efirni xudo xohlasa tezlashtirib turamiz, xudo xohlasa inshaalloh efir qilib turamiz. Ana borku shuni aytyapman, Bolshoy Medved. Aya borku shuni aytyapman. Bo'ldi. Gap yo'q, Rasul aka Amonqulov. Kelinlarni fatalarni syomka qil, iltimos. Kelinlar fatalasini ham syomka qilib reklama qilib qo'yganmiz apay Masturani salonda. Uni ham tomosha qilishingiz mumkin. Kanalimizga kirgan azizlar, fata salon bor. Turba, plastik, bochka, mochka, kolxozobodda nimasi bo'lsa syomka qilyapmiz. Somsa bormi, choyxona bormi, taksi bormi? Azizlar, hammani qo'ldan kelgancha syomka qilyapmiz. Bitta-bitta laykni bosing azizlar. Hamma narsa bor kanalimizda. Mol, xol, qo'ylar, echkilar, kunjara, taxta, palas, fata, sement blok, gaza blok hammasi bor azizlar. Do'lola bormi, limon bormi, eshik, deraza, taxta hammasi bor. Aka Farida Akmaljon yak do'st dora, durust dora, tabrik kuned nomash Parviz bad nishonash metem. Ey Parviz, assalomu alaykum Parvizjon. Zodruzat muborak shavat barodar aziz. Xudovand umritini daroz qiladi. Sizni niyat karda bo'lsangiz, ba niyatim birasen. Aka Faridun ekran zapsa giro kiring. Va Telegramda partay. Sizni niyat doshta bo'lsangiz, bacho ba niyatim birasoring. Inamja 18 nafar bacho shishta aynomi ham 18 19 nafar shid. Aynomi hamashon tabrik karda. Ba zindagiyosha muvaffaqiyat xohonam megaku. Boshi bira salomat bo'shin aka. Farzandora orzu havas shabina bacho. Ina hamashuni navista tabrik mekana xudo xohlasa inshaalloh. Dilbar opani fata salonini syomka qiling. Inshaalloh syomka qilamiz azizlar. Aka Faridun ina hammasi aynomi hammasi tabrik adamoni xudo xohlasa tabrik mana birasoni oli inshaalloh bu baxyor qilchan syomkada chidamay efirda. Tomosha qilib bo'yadi. Rasul Amonqulov Dilbar opani xudo xohlasa syomka qilamiz aka. Korson baror bigira chand sola shid, 30 sola shid aka nasib bo'lsa. Aka Faridun. Bacho laykora bizaning, iqa odam duromada biromada esa bacho laykora bizaning. Layklarni jilet qilmang azizlar. Bosamiz jigarlar, bosamiz deydi-ku. Rahmat aka, salomat bo'ling azizlar. Qo'ldan kelgancha syomka qilamiz. Bittasi akkumulyator deyapti, bittasi moshin deyapti. Xudo xohlasa hammasini syomka qilib tashlaymiz. Bitta-bitta, navbatma-navbat. Xudo xohlasa syomka qilamiz. Xush kelibsizlar azizlar, bosamiz. Baxtiyor Kalkanov, xush omad aka, salom aka, va alaykum assalom, xush kelibsiz aka. Aka, skuterora kamera kun chansun shuday iltimos aka. Gapni xudo xohlasa syomka qiling. Yo'ldosh va hammasi uchun rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Dar oxir yak dushmano kurohi iqa shuxish qiling. Faridun, Sankt-Peterburg rayoni tomoshabob joylarini video qiling. Xudo xohlasa syomka qilamiz aka. Qo'ldan kelgancha syomka qilamiz. Bir ikkita video kadrlari bor vertolyotda, shuni qo'yamiz. Bugun erta inshaalloh harakat qilib qo'yamiz. Zafar Nazarov, Parviz Zodirov muborak, zinda boshi. Ina aka Zafar ham tabrik adaman desa aka Faridun. Aynomi hamashon tabrik adaman. Yak kas bor layk shabrata giftayi bacho. Dilbar opani o'zini ham syomka qiling iltimos. Rasul Amonqulov. Ijozat bersa syomka qilamiz xudo xohlasa. Bo'ldi, gap yo'q. Internetda chasmay namechaspa. Aka, internet aka 145 somon aka, домашний salondagi. Bezlimit. Berdimurod Ro'zmatov. Tanidingizmi Berdimurod? Ha, u qay bo'layka megira. Нав 40 шида буд, як аз лайка гирифт ака Фаридун. Намедонам куҷам гирехта рафта, як аз о ина бо як аз 40 шид. Ҳам хеле бачаҳо интернет дамаш негузарондагием ака. Мо ошта 145 сомон мепартоем, безлимитай. Безлимит. Ака Фаридун кор боро чӣ хел ака Фаридун дар ҷоем кам намоед. Ҷаҳонгир читтамисиз? Ҷаҳонгир мешава ҳамаш оҳиста оҳиста. Ё худо хоҳад мешава ака. Ҳамин танаҷоми мо сиҳат саломат боша мешава ака. Ishingizga omad, bizga o'xshaganlarni поддержка qilsangiz, men ham yangi blogerman. Bo'ldi. Qo'ldan kelgancha поддержка qilamiz. Nima поддержка qilaylik? Gapiring mana Санкт-Петербург бачаҳо як подписаться карда монед, иншоалло поддержкаи нағз шава. Бердимурод Ro'zimatov, Xudoga shukur, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Tinchsiz? Iqbol Ikromov, salom alaykum aka, va alaykum salom, xush kelibsizlar. Bakirova, assalomu alaykum, yaxshimisiz uka? Rahmat usta nomeri uchun. Salomat bo'ling opa. O'sha kuni uydagilaringiz telefon qildi, men uydagilar bilan gaplashdim. Mayli deb nima qildi, yana men uydagilaringiz nomerini berdim, telefon qilgan bo'lsa kerak. Telefon qilmagan bo'lsa uzr opa. Qo'ldan kelgancha harakat qilib yordam beramiz, xudo xohlasa. Sankt-Peterburg, rahmat, salomat bo'ling. Rasuljon Amonqulov, akajon, Qumsangir taksilarni ham syomka qiling iltimos. Bo'ldi, syomka qilamiz. Qumsangir pyanj yon mayon turibdi, harakat qilamiz xudo xohlasa. Faridun Azizov, kim merava? Kujo merava aka Faridun? Marhamat. Ha. Ranis Ranisovich, salom. Передай привет Яна Салях. Va alaykum assalom, привет. Layk mondim. Davlet Berdimurod Ro'zimatov, xush kelibsiz. Mamnun aka, shu rozыгрышni o'ynatasizmi? Ey, розыгрыш yo'q, yo'q. Meri як Салаҳои кӯҳнаи колхозобод. Мерем столовой колхози Россияро иншоалло бо съёмка мекунем. Ина як пазандаша нав хуш омадай. Шашлик, манту, худо хоҳад бо авқотҳои бамаза бамаза съёмка мекунем иншоалло. Ака боду ҳаво чӣ хелай ватанда? Боду ҳаво дина ака, ҳаво безеб, шамол ҳам шамоли безеб шид, сахт шид, борон зад. Имрӯз афтоб ака, афтоб буромад, худо ба шукр. Раҳмат. Qizimning tug'ilgan kungacha remont bo'lsa bo'ldi. Bo'ldi aka, ustalar bilan gaplashing, bo'sh bo'lsa qo'ldan kelgancha harakat qilib berishadi aka. Opa, uzr. Assalomu alaykum, brat. Kolxozobod chixila, brat. Kolxozobod xudo ba shukr so'z aka, ososa obod desa, xela xushur shudaga. Navigario bisyoray. Так, hamsoyangiz bilan aka. Berdimurod Ro'zimatov, hamsoyam bo'lasiz? Qaysi hamsoya? Berdijon Amonqulov, biz faqat podeshkadamiz akajon, salomat bo'ling. Apay salomat, purs da oshxona kuxnya shut shut. Ba fikram ba Yevropa do'sti Faridun. Guft Maga Sattorov baroдар, лимонора гармхонаи барои лимонро съёмка кунед. Иншоалло акаҷон, бу план ҳастай. Лимонро нав пухтеса, ҳозир лимон кап кабуд ака, оли қа пухтагӣ нест. Иншоалло съёмка мекунем. Эфир сохранить мешава, о сохранить мешава ака Фаридун. Маънун Абдураҳмон, ака Бек Теҷа автоблогерni taniysizmi? Bek Teja bilmadim, lekin ko'rsam tanisam kerak. Qayerdanki u? Ali Alijonov, rahmati kalon барои хизмати кардагӣ видео. Саломат бошед ака. Ҳамин шумо лайкҳоро бизанед, поддержка кунед, худо хоҳад видеоро канда намекунем. Докторда неварasi. Doktorni nevarasi. Qaysi doktorni nevarasi ekan? Alimurodov Ahliddin, salom alaykum aka. Esanbo'ydan salom layk. Hey, salomat bo'ling. Xush kelibsiz aka, kanalga bittadan laykni bosib, podpisatsiyani bosamiz aka. Maga Sattorov, Alloh nigahbon bo'lsin aka, salomat bo'lsin. Xush omading va kanali. Лайкҳоро бизанем бачаҳо. Эфири мо ним соат шуда, нав 45 минут, 45, 46 дона лайк ҷамъ шуда бачаҳо. 14 kishi kuzatyapti bizni. Xush kelibsizlar. Bobo Rahimboyev, assalomu alaykum aka Anvar. Qandaysiz, yaxshimisiz, zo'rmisiz? Aka Anvar emas, aka Akmal aka. Agar meni so'rayotgan bo'lsangiz, shu Kolxozoboddan bo'ladi. Mumkin tanisam kerak. Rasul Amonqulov, hozir Kolxozobodda grill necha pul bo'lsa? Aka, grill 45 so'm aka. Tandir grill 55 so'm, duxovka grill 45 so'm, 50 so'm shu atroflarda. Tandiri go'shtlar 170 somon. Go'shtlar bugun arzon bo'libdi, 55 somon bo'libdi go'shtlar, mol go'shti. Go'shti 55 so'm go'shti gov. Bacho grill, bacho pursisan grillo 50 so'm, 45 somon. Tanduri 55 somon. Marhamat bacho, laykora mezanim, bizanim bacho laykora. Yozda nafar tomosha dora bacho. Xush omading. Jahongir, shettamisiz? Aka Faridon, teshib. Gapzanenko. Bizdan nima xizmat, Rasul Amonqulov? Hech xizmat yo'q aka, shu videolarimizni podelitsa qilib, podpisatsiyani bosib qo'ysalaring, layklar bossalaring, boshqa xizmat yo'q azizlar. Berdimurod. Xullas, mumkin ko'rsam tanisam kerak. Berdimurod Ro'zmatov. Iqbol Akram akajon, rahmat baroi navorton, salomat bo'ling. Bobo Mahmudov, qavle salomat bo'ling baroi виши классу лайко бачо лайко бизанед, чота лайк нахестиса 48 дона нав лайк шида бачо, як экран нави лайка бизанед, тамом, дига ягон камбуди нест. Azizlar, Xudo xolasa mana hozir bir videoni joylashtiramiz. Boyvoy boyvoy qo'chqor kelgan 4,5 ming somon, 4,5 somon qo'chqor omad aka. Rasul Amonqulov bo'ldi, layklarni bosinglar azizlar, podelitsani bosinglar, ketsin gazini bosamiz. Kommentariyada bosinglar. Hay Xudo nigahbon bo'sh aka, salomat bo'ling. Iqbol Ikramov aka, salomat bo'ling. Xush omading bacho. Faridun Naimov, mayli Akmaljon, barori kor, mayda mayda. Panohi Alloh bo'shi hamada. Salomat bo'ling aka, xush omading. Bu Shahzoda Biton aka, barori kor aka. Omadingizni bersin, menga ko'p omadingizni bersin. Xush omading. Aka Faridun, hammalaringni Alloh o'z panohida asrasin degan yaxshi niyatda qoldiribdi aka. Sizga ham xush kelibsiz, salomat bo'ling, Xudo sizni o'zi o'z panohida asrasin. Mayli aka, xush omading. Iqbol Ikramov, gavles baroylayku, klasso, bijiqim bacho. 15 nafar. Brat Rahi Durunni rayoni Roskardan. Ne oli kam kam Roskarda istodestan. Osuso bochi desa bacho. Hech gap yo'q aka, salomat bo'ling, salomat bo'ling. Xush kelibsizlar azizlar. Bosamiz layklarni, 12 kishi ko'ryapti. Eng ko'p ko'rgani 20 kishigacha ko'tarildi azizlar, bir ko'rganda bitta-bitta chiqib kirishyapti. Kolxozobod osilsa obod bo'lyapti. Ali Alixonov videoda bisyortar qani xubtar mesham. Inshaalloh harakat qilsam bo'lsa, aka, як рӯза дута сета Набоша, якта мондесем, ака. Салом, монда набошед. Саид, раҳмат, ака, акаи Саид, саломат бошед. Ҳамин вақт бошед, якта, дута, сета, чорта, панҷтара мемонем, худо хоҳад. Шумода маъзур нашавад. Мондан мегирем, худо хоҳад, ҳамин тамошо карда бесен, акаҷон, ҳамин лайкҳоро бизанем, ба шарта кувалдаста бизанем, мега-ку. Саломат бошед. Rahmat sizga, mazza qilib Kolxozobodni tomosha qilyapman. Sog'ingan edim. Opajon, qo'ldan kelgancha hamma joyda olardim, lekin bizni hali rayonimiz qandaydir YouTube'ga o'rganmagan. Syomka qilsak, bizni syomka qilma deb ko'p kishi iltimos qilib, bo'lmasam rayonda hamma joyda syomka qilib chiqsam bo'ladi. Kolxozobod bapesh, salomat bo'ling. Aka bobo, rahmat. O'shanga hali rayonimiz ko'p o'rganmagan YouTube sistemasida. Bo'lmasam bir chekkasidan syomka qilib chiqsam bo'ladi. Bozor bormi, ko'chalar bormi, syomka qilib chiqsak bo'ladi. Asosda qo'yamiz, xudo xohlasa. Hali bir yaxshi videosi bor, vertolyotda syomka qilgan joylar bor, to'yda syomka qilingan, shuni qo'yamiz, xudo xohlasa. Stadion bor, rayonda ichi bor. Xudo xohlasa qo'yamiz, opa. O'n to'rtinchi maktabga syomka qilmadingizmi? Ertaga xudo xohlasa boraman. Birinchi sinflarni rasmga tushiramiz, xudo xohlasa boramiz ertaga. Ertaga birinchi sinflarda boramiz. U kuni shu ko'chalaringizdan o'tib keldim, bir syomka qilay dedim, aytdim, yana tashqarida bir kishi shori o'rib turgan ekan, yana noto'g'ri tushunmasin deb syomka qilmadim. Akajon, hozir zolotda derazalar necha pul? Derazalarda syomka qilib qo'yganman. Qancha bo'ldi qo'yganimga? Bir 3 hafta bo'libdi qo'yganimga. Kirib tomosha qilsangiz bo'ladi. Narxlari hammasi bor, plastiklari bor, mebelnilari bor. Asli aka tomosha qilishingiz mumkin. Asliddin Nazarov, ey bacha chilini like shit. Bizaning like bepul, bizaning bacho. Rost mega. 37 qarib 40 minut shidesa, nav 49 ta layk shiday. Чанд одам даромада баромада истай. Стадиона я навор хуб кун мешава, иншоалло, худо хоҳад мемонем, ака, стадиона. Иншоалло ҳаст, планода ҳаст, мемонем якта якта, акаҷон. Исломиддин Зоиров, ака, винетка чанд пул шуд? Винетка, ака, ҳар хела айсинфо яго арзонтаракошам ҳаст, қиматтаракошам ҳаст, ҳар хелаш ҳаст, бачаҳо. Ҳар хелаш ҳаст винеткара. Иншоалло бирем съёмка карда биёем ку, маълум мешавад ку чанд сум шида, чӣ хел шида, иншоалло менависем мо. Лайкҳоро бизанем, бачаҳо, 52 та шид. Лайкҳоро бизанем, бачаҳо, лайкҳо. Parkni syomka qiling, bo'ldi, syomka qilamiz, xudo xohlasa. Mumkin saharlab yoki kechga syomka qilib, bir kun inshaalloh polni syomka qilamiz. Parkni qayerda syomka qilaylik? Parkda hamma joy archa bo'lgan, karusellar qo'yilgan, lodka karusel qo'yilgan. Ha, xudo xohlasa chiroyli qilib syomka qilamiz. Qo'ldan kelgancha syomka qilamiz. Zokir Karimov, брат, ҳамон сумка барои удочка ва тоги гирд барои партофтан. Охири видеота ту бача савдо кардеса, ҳамонро нақша съёмка кунед, раҳмат. Саломат бошед, иншоалло съёмка мекунем, ака. Ahmed, Ahmed, salom Qumsangizdan. Va alaykum salom. Xush kelibsiz, akalar. Bittadan kirganlar, yangi kelganlar layklarni bittadan bosamiz. Kolxozobodda chin здания шудаки, ҳамаш навор кун, хуб мешавад. Осорхона Ҳаким 95. Осорхона сохтагия, бу занаи яктанимта нав сохта шудестай. Osonxona 4 этажа shidagi. Akbar Sulaymonov, salom alaykum, bir qop bir xurjun layk tuyadan jo'natdim. Bo'ldi, gap yo'q Akmal aka. Studiya mebel Rembo. Skuter navor kne aka, parto yak bini narxot navora. Inshaalloh imroz як мотоцикл як мусафир савдо кардиста буд 8000 гуфта. Иншоалло съёмка мекунем, мемонем бо 1941 yozilgan shu yerdan съёмка qiling. Bo'ldi, gap yo'q. Parkda именно shu kelin kuyov kiradigan joyini съёмка qilamiz, gul qo'yadigan joyini. Bobo Akmal aka video sizdan layk, bizdan podeshka, biz gap yo'q, salomat bo'ling. Qo'ldan kelgancha harakat qilib qo'yamiz videolarda. Sizlar podeshka qilib layklarni bosib turinglar. Xudo xohlasa inshaalloh qo'yamiz. Dalir Azimov, salom alaykum. Mami Turboy baroy Choylov fermasi. Inshaalloh aka Turboy chandak mera o'ja Chaylovda aka. Narxosha navisam, chiyosha razmersha navisam o'rin aka. Xudo xohlasa berib съёмка mekne. Mashalloh, xush omaded bacho, xush omaded. Moskvadan salom Rasul Amonqulov, va alaykum salom, xush kelibsiz aka. Bittadan layklarni bosamiz yangi kelganlar. Gap nes aka, zinda bo'shin, bigi layka gap nes, bizanem bacho layk ko'ra. 50 80 100lik bo'ldi aka, xudo xohlasa съёмка qilamiz qo'ldan kelgancha. Xumsangirni bozori ham kamera oling. Borishga boramiz inshaalloh aka, shanba bozor to'yda bo'lib qolyapmiz aka, boramiz xudo xohlasa qo'ldan kelgancha съёмка qilib kelamiz. Shanba bozor to'yda bo'lamiz. Zakazda bo'lib qolyapmiz. Karnay surnaydamiz aka, karnay surnay, kamera, hamma narsa bor aka. Bozor kuni, именно bozor kuni to'yda bo'lib qolyapmiz. Shunga hech bir borish vaqtimiz bo'lmayapti. Uzr hamma uchun agar borolmaganimiz uchun. Hakim 95 aka, katta varatalarni съёмка qiling. Varata darvozami aka? Bo'ldi, darvozani ham съёмка qilamiz xudo xohlasa. Inshaalloh yangi darvozalar kelgan bo'lsa съёмка qilamiz. Bozorning orqasida, yonboshida, eski bozorning orqasida darvoza qilishadi. Borib biron kun inshaalloh съёмка qilamiz. Kommentariyada azizlar yozinglar. O'zi uncha odam yozyapti, esimdan ham chiqib ketishi mumkin. Azizlar, kommentariyaga ko'proq yozinglar, videolar tagiga men bitta-bitta kirib xudo xohlasa съёмка qilaman. Darvoza so'rashyapti, zapchast so'rashyapti, moshin akkumulyator, limonxona, turbalarni so'rashyapti. Xudo xohlasa skuterlar bir chekkadan съёмка qilamiz. Bitta-bitta adina video qilib qo'yamiz xudo xohlasa. Hakim aka, gap yo'q, ha aka, salomat bo'ling. Layklarni bosamiz azizlar, layklarni 56 ta layk bo'pti. Na omadagi yakta-yakta layk ko'ra zer kunim bacho. Video aymo layk asmo. Farhod Mamataliyev. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Va alaykum assalom, xush kelibsiz. Bittadan layklarni bosamiz yangilar. Layk zanim baradori baroy aka akim al. Aka bobo gamle salomat bo'ling baroy pateshka. Salomat bo'ling baroy layk zadagiton. Na omadagi layk ko'ra jilet nakne macho, layk ko'ra jilet nakne. Layklarda ayamanglar deydi-ku, layklarda ayamanglar, bosinglar layklarda azizlar. Farhod Mamataliyev aka, qayerda bo'lasiz? Biz Kolxozoboddan, Tojikiston, Xatlon viloyati, Jaloliddin Balxiy nohiyasi. Murod Davlatov, salom alaykum Murod. Va alaykum assalom, xush omading bacho. Nav omadagi yaktakni laykora zerkni bacho, laykora zerkni ton. Biz Kolxozoboddan aka, kolxoz. Yangi kelganlar bittadan layklarni bosib qo'yamiz. Xush kelibsizlar azizlar. 10 kishi kuzatib turibdi bizni, 11 kishi. Azizlar, yozinglar qani, nima gap, xabar, nima yangilik o'zlaringda? Kelish niyatlar bormi musofirdagilar? Qachon kelasizlar? To'y qachon nasib bo'lsa, to'y boshlaydiganlar bormi? Yangi kuyov bo'ladiganlar marhamat. Kamera deysizmi, karnay surnay deysizmi, nima bo'lsa bor. Xush kelibsizlar azizlar. Yangi kelganlar bittadan layklarni bosamiz. Hakim 95 aka, Usmon akani taniysizmi? Aviakassa ishlaydi. Qayerda aviakassada ishlaydi? Bozorda, yangi bozorda, eski bozorda, qaysi tomonda? Shamsulon bozorida ham bor. Video az shimo layk azmo Kolxozobod Bapish. Salomat bo'lish Zokir Karimov. Xush omaded aka. Что-то бачо нав дуромадагу лайкора якта якта зер кунем. Лайкора зер кунем, поделиться кунем, подписаться биҷиқем бачо. Хуш омадем. Aka Akmaljon, средний portretlarni qanchadan chiqarasiz? Средний portretlar 50 somon aka. 20 ga 30 lar. Ey bobo. 20 ga 30 50 somon aka. Chiroyli surat qilib, montaj qilib chiqarib beramiz. Средний portreto baroi bacho yodovari 50 somoni. Laykora zer qiling bacho. Nav 10 nafar tomosha qilyapti yangi joy. Jahongir shu. Aka Faridun raftin chi balo kor boro bishor ha. Kolxozobodni qayerdansiz? Biz rayonda o'zidan aka. Bahor magazinni to'g'risida. Assalomu alaykum Usmonalijon. Xush omaded Dadaboyev. Xush omaded aka. Va alaykum assalom. Bahor magazinni to'g'risida avikassa. Mumkin tanisam kerak. Bilmadim, borib ko'rish kerak. Guldastani tagida bir ikkita avikassa bor, uni bilaman. Ana eski bozorda bor bir ikkita, uni bilaman. Shamsuloni bozorida bor, uni bilaman. Aka Sunnat bor, uni bilaman. Aka Rajab bor avikassa, uni taniymiz. Xullas, yana bir ikkitalar bor, ular nomlarini bilmayman. Ko'rsam taniyman lekin. Bacho xush omaded, nav omadagu yakta yakta laykora zer kuniton. Plitkani narxidan kamera qiling. Qanaqa plitka bo'lsin aka? Gap yo'q aka, tushundim. Kattakon rahmat. Aka bobo xush omaded, salomat bo'ling. Qanaqa plitkani syomka qilaylik aka? Usmonalijon Dadaboyev 58 tum layk qap. Salomat bo'ling aka, salomat bo'ling. Xush omaded, baraka rahmat kalon. Kanalingizni ko'rib boramiz. Farhod aka, salomat bo'ling aka. Guldastaning ostida boshi kal. Ana aka, guldastani tagida Gulistondan o'sha aka. Sherali Sulaymonov aka, xush kelibsiz. Aka Sheralini taniysizmi? Akmal boy Esanqulovdan. Tanimay bo'ladimi aka? Qandaysiz, zo'rmisiz? Badam baquvvatmi? Bu hozir buqalarni syomka qilganmiz aka. Hozir o'shani ichida yana bir oshnoyingiz bor, ko'rishingiz mumkin. Buni eslab qo'yasiz. Bir molini chiqargan ekan. 8600 qanchagadir beribdi. 8600 mi, 9000 dedimi, qanchadir dedi. Aka Sherali, sog'lar yaxshimi? Charchamay yuribsizmi? Tanajonlar sog'mi? Aka da Tojikiston narxi paxta chand so'm hozir? Hozir aka namedonam, ina borongarishid. Пахтаи туёна ёки пахтаи хеле навчиндагӣ ака? Барои курпача мекардак ёки барои пахта завод супоридан? Полдики сантехникӣ. Plitka. Bo'ldi, so'rab ko'ramiz qani, xudo xohlasa. Ularni ham narxlarini bilamiz. Bobo laykni zanim barador akay bobo дар поддержка Dilshod Sadullayev 10 somoni. Ин ака Dilshod narxoша медонистай. Zavod suporidan. Mayli aka Usmonalijon, xudo xohlasa bachora mepursim chand so'm bo'shad, navori deganda xudo xohlasa savol bo'shad, javob metim aka. Aka Sherali chetdamisiz? Chanqa darko'ray. Ин ака Dilshod каседа javob додиста, бачаҳо гӯш кунед. Ҳазор раҳмат, саломат бошед ака Усмоналиҷон, хуш омадед. Бачаҳо лайкҳоро бизанед, 59 та шидай. Подписатсияро биҷиқед ака, поделитсияро биҷиқед бирава. Xush kelibsizlar azizlar, xush kelibsizlar. Aka Sherali shu yerdamisiz? Haykani gapiring, nima yangiliklar aka? Rayonda boshqa. Rayonda boshqa tezlik bo'lyapti. Asosda kunlar sovib boryapti, sovib ketyapti. Ha, shu yerdamisiz? Gapiring, go'ringni bosing. Azizlar, endi ko'mir sezoni boshlanadi, o'tin sezoni boshlanadi. Tunika, pechka, turba, pechkaga turba, gajaklar, xudo xohlasa uni ham syomka qilamiz. Sezon boshlandi, kuz keldi, sovuq tushyapti, hamma pechkani o'rnatadi. Bozorda meva-cheva selob bo'lyapti. Mana kuzgi mevalar, xurmo ajoyib chiqqan, limonlar, gul karram, karram, anor deysizmi, xudoga shukr, meva-cheva selob, xudoga shukr, limonadlilar bor. Ular mana limon yetkazyapti, teplisalar bor, pomidor, bodringlar yetkazib turibdi. Aka Sherali uydagilar hamma tinchmi, tanajonlar sog'mi? Charchamay yuribsizmi? Charchamay yuribsizmi deydi-ku. Bir efirni portlatib olaylik deb chiqdik aka. Mana bir soat bo'lyapti. Azizlar, qancha-qanchada efir qilib tursak shuncha yaxshi bo'ladi. Bir kunda bir martami yoki через denmi, haftada bir martami bacho gap zanayku. Haftada чанд бор эфир кунем нағз мешавад. Ҳар рӯз кардан дар кор ёки через день кардан дар кор эфира. Ягон кас совет додане бошад, марҳамат ку як гап занем бачаҳо. Ака мотосикл бозор борми? Мотосикл bozor bor, bir tom bozor yo'g'u. Мотоцикл bozor yo'g'u, bir magazin bor, skuter sotadi, shu skuterda borishga через yaxshi, через день yaxshimi? Men ham yaqinda borib qolaman. Akmal, iye, qachon aka Sherali? Keling bo'lmasa, keling, keling. Birikta yaxshi nimalar bor, niyatlar bor, keling aka. Bozorda efir qiling. Xudo xohlasa bozorda efir qilamiz. Bozorda endi gapirib yursa g'alati nito bo'ladi. Uyda endi tinchgina. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom Jamshid Abdusamadov, xush kelibsiz aka. Olim amakimi? Yo'q, olim amaki bu zapchast sotadi. Bir joyda yana Shamsulon bozor tomonda bir skuter magazin bor. O'sha yerda Usmonjon Davlatov aka g'usfandahoy bo'g'oz baroy mol kardan video shavad 40 dona darkor hoji. Baroy mol kardan. Ina inshaalloh syomkadan memorim narxoja bifahmед бинед. Nima ziyofat bor? Ziyofat to'y bor aka, to'y, to'y. To'ylar boshlanyapti dekabrga aka. Через день yaxshi Bobo Mahmadov. Bo'ldi, через день bo'lsa через день qo'yamiz, xudo xohlasa. Через день bo'lsa yana yaxshi. Qo'ldan kelgancha harakat qilamiz. Ana keyin soat nechida qo'yishligini ham bilish kerak. Soat sizlarda 10 bo'ldi, bizda 12 bo'ldi. Bozorni boshidami? Yo'q, bozorda boshida emas, Banisa tomon ketadigan paytda, Banisa to'rt ko'chaga yetmas tomonda, o'sha yerda tomonda bir skuter magazin bor. Bozor bahorda oldin to'g'ri kelib qolsangiz bo'ladi. Ha, aloqada Akmal. Ketdingizmi aka Sherali? Hol efir tugasa xudo xohlasa WhatsAppdan chiqaman agar tamom olmasangiz. Azizlar, layklarni bosamiz, layklarni. Layklar cho'ta to'xtab qoldi, azizlar. Jigarlar, laykni bosamiz, jigarlar deydi-ku, jigarlar. Soat Moskvani 9da. 9 kechqurunida 21:00 bo'ladimi? 21:00. 21:00. Soat 9da hamma ishdan keladi, ovqat-ovqatini yeb, уже dam olayotgan payt bo'lib qolsa kerak-da. Shunda soat 21:00 bo'lsa, to'ppa-to'g'ri 1 soat mana вовремя qo'ygan ekanmiz, mana 3 minut oldin qo'ygan ekanmiz. Вовремя 9da efir beribmiz. Sizlarda 10 bo'ldi, bizda 12 bo'ldi. Bacho gap zaneku, chi gap xava, chi navgari shumuda, gap zane shuma kam kam. Hami 1 soat, 1 soat har через день efir meknim, xudo xohlasa. Chizi dadil toniyat bo'sha bacho gap zadamonin, xudo xohlasa aydismun omadagi bo'sha xizmat karda syomka kada memonim inshaalloh montaj xushru kada. Va navori xushru kada giriftam memonim. Usmonalijon Dadaboyev aka dar video rubla gufta guzar наличка чанд сума рубла ҳар як видеода мондесам ака. Имрӯз рубл 161 буд, доллар 1010 сомон буд ака. 1000 рубл 161 сомонӣ буд. Ҳамон кадом рӯз видео мондесем, числаша дар бараш монда, да бараш и бараш курса нависта мондесем рубл қати доллара. Марҳамат, ӯ қурби асорам тамошо карда гузаретон бачаҳо. Қурби асор. Ertaga iltimos Dilbar opani syomka saloni syomka qiling. Xudo xohlasa inshaalloh syomka qilamiz qo'ldan kelgancha. Harakat qilamiz. Borib birinchi ruxsat so'raymiz. Agar ruxsat ijozat bersa, xudo xohlasa syomka qilib qo'yamiz fotolarni. Aka 2059 ta podpisчик edi. Hozir 2600 ta bo'ldi. Ha, xudo xohlasa inshaalloh omadimizni bersin, gap yo'q, rahmat. Ha, ko'paysin inshaalloh, ertagacha 2700 ta bo'lib ketsin, hech gap emas. Qancha ko'p bo'lsa shuncha yaxshi. Xoliyorjon Boboyorov aka bloger so'zi xush omad aka. Hasi ham jo'da ami talar da efir nabinem da WhatsApp da aloqada namibroy barodari aziz. Hasi ham jo'da salomating xub xonagiyo. Hammasi nas tenje. Yagon jiyanchador ishidem Xoliyorjon. Kay bobi meshem bo Xoliyor bobi kay meshem bo bobi. Murod Davlatov, ey молодец barodar, salomat bo'shed aka, salomat bo'shed. Xush omading bacho. Nav duromadagi yakta-yakta laykora mezanim bacho. Подписаться qiling ҳамин каналда. Xudo xohlasa inshaalloh videoyi naz naz birodarlar мемонем. Marhamat barodar. Abdurahmon Tag'ayev, salom. Bug'doy, arpa narxini syomka qiling. Syomka qilib qo'ydik. Qaysi bir videomizda oxirida bor. Mollarni tomosha qilinglar. Bugun payshanba bozorida videoni oxirida qo'yilgan. Bug'doy urug' uchun bor, brat. Shumoz kam-kam moshin bozor birem video qiling. Suhrobjon Sharipov, inshaalloh merem aka. Vaqtim kamtar, ziq desa shanba bozor tuyda meshim, digar ro'zo moshin bozor uqan nameshava. Ro'zi bozor moshin bozor nameshava. Qo'rg'onda, Dushanbeda. Mesha rahmat, Xudoga shukr, tinch, Xudo xub brat. Xudoga shukr, hamma nas, hamma kasa tinch. Tuy azizam xurdem qolyo, tuy aziz chi, xabardori nadori. Aziz zan girib, aziz. Ha, mol bozorlarida ko'proq syomka qiling, rahmat. Salomat bo'ling, qo'ldan kelgancha shu payshanba bozorga borish vaqtimiz bo'lyapti. Qolgan bozorlarga hech vaqtimiz bo'lmayapti. Bitta yarimta uydagilar chaqirishadi, boramiz, syomka qilib kelamiz. Yaxshi yaxshi mollar bo'lsa syomka qilib borib syomka qo'yamiz. Ham bugun videoda bor, oxirida bug'doy. Ham bug'doyda 6 somon dedi, umi 6,5 so'm urug'lik tuxumlik ekan. Ana nima ham bor, arpa ham bor. Bacho dar video payshanba bozor murdagi monda narxi gandum астай, нархҳои ҷав астай, макара бо орд кардагиш аст, ҳамаш аст. Аҳмад Аҳмадов, шифоне спальни tosh ayna kamera qiling, bo'ldi. Kuyov bolamisiz deymanda, kuyov bola. Ahmad aka bo'ldi, qo'ldan kelgancha harakat qilamiz. Azizlar, layklarni bosinglar, yangi kelganlar layklarni. Xolyorjon, gap zaku, chi gap xabar, chi namigar yo? Ey, gap nes, ma podpiski xitm, brat. Gap nes, salomat bo'lishi Xolyor. Gap nes, barodar aziz. Ҳамин района чизе куҷош боша обод карда съёмкада мондастем, бачаҳо. Як рӯз ҳамон магазини Азиза съёмка мекунем, Холиёр корхонаша. Ҳам як рӯз бачаҳо ҷамъ шида беста як вақти танка бозин куниша съёмка мемонам, мепартом агар туғри бигирам. Бачаҳо се нафар шидем эфирда. Се кас шишта ёнбош. Бачаҳо нависа бистен ку чӣ гап хабарай? Холил ishlar bo'lyaptimi, ketyaptimi? Qanday bo'lyapti bu grajdanliklarga qiyin bo'lmayaptimi, Xolyor? Situatsiya qanday, situatsiya, vaziyatlar? Бачаҳо хуш омадед, нав дуромадагиҳо якта-якта лайкҳоро бизанед, бачаҳо подписаться лайкҳоро бизанед. Фаромӯш накунед лайкҳоро. Дар хизмати шумо Акмал Алибоев, Колхозобод ТВ ба пеш. Kolxozobodliklar bormi dedi-ku. Kolxozobodliklar shu yerdamisizlar? Daryo va toshqin suvlarda botolmayman yor yor. Бародари азиз, гап занем-ку, чӣ гап бинависем-ку? Бачаҳои азиз, ягон камбудӣ бошад, бахшиш. Uzr so'raymiz, biron kambudiy bo'lgan bo'lsa efirimizda azizlar. Qo'ldan kelgancha harakat qilib videolarni chiqarishga harakat qilamiz. Shokir Saydaliyev, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xush kelibsiz aka. Layklarni bosamiz akalar. Aka, mashin zapchasini kutib qolaman. Videoni ko'rmasdan layk bosamanda keyin ko'raman. Bo'ldi, gap yo'q, rahmat. Qo'ldan kelgancha harakat qilamiz. Hakim aka 95, xush kelibsiz. YouTube'da pul beryaptimi? Bilmadim, biz ham shu harakat qilyapmiz. Videoni kecha kunduz qo'yayotibmiz, bilmadim. Hali bittasi sanksiya deydi, pul bermayapti deydi, bittasi beryapti, kam beryapti deydi, bilmadim. Hali hech bir aniq konkretniy inson yo'qki, shuni aytsa bizga. Aka, podpischiqdan prosmotrlarni ko'paytiraylik, bir gap bo'ladi-da. Shunday. Xolyorjon, shu yerdamisiz? Jahongir, куҷо ба шумо? Як соат шид, 63 дона лайк ҷамъ шудад, бачаҳо. Қала як садта мешуд, ҳар як минут ба яктаи нағз мешуд. Hay, bo'ladi. Mayli azizlar, xush kelibsizlar, salomat bo'linglar. Hammasi zo'r aka, harakat qilib 100 ming podpischi qilamiz inshaalloh, xudo xolasa. Bitta Cerebro podarka keladi, shu podarkani xudo xolasa efir qilib ko'rsatamiz inshaalloh. Bir 2-3 oy ichida 100 ming podpischi qilsak hech gap emas. Podarka qilib qo'yib tursalar, xudo xolasa hammasi bo'ladi. Qo'ldan kelgancha harakat qilib qo'yamiz. Omad, salomat bo'ling. Mayli azizlar, xush kelibsizlar, salomat bo'linglar. Biror videomizda kambudiy bo'lgan bo'lsa uzr, bacho, yakun kambudiy bo'lsa baxshish. Xudo xohlasa navro'y xush syomka kada me'monim, sakkiz az dil syomka kada xudo xohlasa me'monim inshaalloh. Vaqtimiz bo'lsa xudo xohlasa bir chekidan bitta syomka qilamiz. Mayli Hakim aka 95, Ahmad aka, barchalaringiz kuzatib turganlar, ishlaringizga omad. Tanajonlar sog' bo'lsin, Rasul aka Amonqulov, sizga ham omad. Alloh o'z panohida asrasin, sog' salomat vatanga yetib kelinglar, kutib qolamiz. Biron to'y xizmat bo'lsa xizmatlaringizdamiz. Ijodimizni kuzatib boringlar azizlar, layklarni bosib, podpisatsiyani bosib, qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddamiz. Mayli, sog' salomat bo'linglar, xush kelibsizlar.